Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Men bugun kakaoli oddiygina pirog tayyorladim. Ozgina masala bilan juda ham mazali. Birinchi bo'lib bizga mana 1 litr qatiq ketadi. Men sizlarga buni 1.5 dan ko'pini ko'rsatganman. Mana hammasini quyib olaman 1 litr qatig'imni. Va mana 300 gram birchini shakar solib olaman. Va 1 donagina tuxum solamiz mana. Endi buni yaxshilab shakarimizni erigungacha aralashtirib olamiz. Erib tayyor bo'ldi. Endi bunga o'zimizni iste'mol suvimizdan yarim qoshiq osh qoshig'ida solib, yaxshilab aralashtiramiz ko'pirtirgungacha. Mana ko'pirib chiqdi. Bunga hech qanaqa mana endi un solamiz. Kususda eritmadim. Chayni sodamni chunki kakao hidi kesib yuboradi hidini. Mana 2 qoshiq kakao solaman. Bu mazasini ham juda mazali qiladi, hidini ham shirin qiladi. Qo'rqmasdan chayni sodani o'zini sosalaydigan bo'laveradi. Kususda o'ldirish ham shart emas. Tarkib bo'lib qolishi ham mumkin bunda. Shishi pasayadi. Shuning uchun o'zini soldim. Hech qanaqa hidsiz juda ham kakaoning hidi kelib, juda ham shirin va mazali tayyor bo'ldi. Mana xamirimizdan pirogimiz xamiri ham tayyor bo'ldi. Quyuqligini ham mana ko'ryapsizlar, qanchalik yaxshilab aralashtirib, mana bir xilda qilib aralashtirib oldik. Endi bunga mana oddiy o'zimizni o'simlik yog'idan 200 gramcha quyamiz. Krushka ham kattaroq, shuning uchun ozgina qo'ydim. Mana taxminan 200 gram. Mana endi yog'imizni yaxshilab ichiga kiyishtirgungacha yaxshilab aralashtirib, mana ko'ryapsizlar. Xamirim ichiga kirib ketdi yog'lari. Yerib. Mana endi listimizga sekin-astalik bilan bir xilda qilib quyib olamiz. Quyuqligi ham xuddi shu holda bo'lsa, yana ham yaxshi va yumshoqroq, sochiqroq chiqadi. Mana endi bunga o'zimiz oddiy yong'og'imizdan 100 gramcha to'g'ra maydalab yordim. Men ko'pincha pirogni uyda juda ko'p tayyorlayman. Oq yog'da qilaman, o'zimiz o'simlik yog'ida, salatning yog'larida hech qanaqa hidi kelmaydi ham, lekin mazasi margaringa nisbatan juda ham mazali bo'ladi, yog'li bo'ladi, sochli bo'ladi. Mana pishirib tayyor qilib oldik. Mana endi buni mana xohlasanglar mana oralarigacha kesib ko'rsatganman. Mana juda ham yaxshi ishdi. Mana qalinligi juda ham sochli, yumshoq bo'lib tayyor bo'ldi. Albatta bu sizlar tayyorlab ko'rmagan bo'lsalaring, tayyorlab ko'rishga maslahat beraman. Ko'pchilik margarinni tayyorlaydi, margarinni ham tayyorlayman. Lekin oq yog'imizda yog'i ko'proqligi uchun yog'liroq bo'ladi. Albatta yog'liroq pirog ko'pchilikka albatta yoqadi. Shuning uchun uyda ko'pincha oila a'zolarimga yog'da tayyorlab beraman, o'simlik yog'ida. Juda ham mazali chiqadi. Hammalaringa tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.